Ba'zilar Allohning ham inson kabi farzandlari bor degan e'tiqodda bo'lishadi. Jumladan, farishtalar Allohning qizlari deyishadi. Shu gap rostmi? Alloh taolo Anbiyo surasida marhamat qilib aytadiki, "Va qalu ittakhadhar rahmanu valadan. Subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl va hum bi amrihi ya'malun." Ular Rahmon farzand tutdi dedilar. U pokdir. Yo'q, ikrom etilgan bandalardirlar. Ular undan oldin so'z aytmaslar. Ular uning amri ila amal qilurlar degan. Turli zamon mushriklari Allohning farzandi bor deb har xil noto'g'ri e'tiqodda bo'lganlar. Yahudi mushriklar Uzayr Allohning balasi deganlar. Nasoro mushriklar Masih Allohning balasi deganlar. Arab mushriklari esa farishtalar Allohning qizlari deganlar. Ha, mushriklar Allohga balasi borlik nisbatini berdilar. Ular Rahmon farzand tutdi dedilar. Bu oyatda Arab mushriklari haqida gap ketmoqda. Ular Alloh farishtalarini o'ziga qiz qilib oldi dedilar. U pokdir. Alloh bu nuqsondan pokdir. O'ziga farzand tutish ehtiyoji insonda bor, Allohda yo'q. Bu ish Alloh uchun nuqson hisoblanadi. U esa bundan pokdir. Yo'q, ikrom etilgan bandalardirlar. Yo'q, mushriklarning gapi noto'g'ri. Farishtalar Allohning qizlari emas, balki ikrom etilgan bandalardir. Ular undan oldin so'z aytmaslar. Ular uning amri ila amal qilurlar. Farishtalar shunchalik odobli, shunchalik itoatli, shunchalik Allohni ulug'daydilarki, hatto uning oldida biror og'iz so'z aytishga botinmaydilar. Farishtalar Alloh nima amr qilsa, so'zsiz amalga oshiradilar.